В сторону Керчи. В сторону Керчи. Правая полоса в сторону Керчи. Просто посмотрите, горит Крымский мост. Только что бахнуло 2 минуты назад. Energetika va qurilish mollari inqiroz tufayli vengriyaliklar o'tovlarga ko'chib o'tmoqda. Chodir qurilishi uy qurilishdan 3-4 baravar arzonga tushadi. Chodir quruvchilari keyingi yil yozgacha buyurtmalar bilan band. 80 kvadrat metrli o'tov qurishga 23 ming dollar sarflanadi. Gonkongdagi Sotheby's auksionida noyob pushti olmos sotuvga qo'yiladi. U uncha katta bo'lmagan qush tuxumi bilan teng. U yorqin pushti yulduz nomini olgan. Lot 21 million dollarga sotilishi rejalashtirilmoqda. Shunday qilib u rekord narxda sotilgan pushti olmosga aylanadi.